Dunyoni qarang qiziq. Hamma joyda urush, to'polon, raketalar otilgan, ko'tarilgan g'alayon. Tramp dedi Xaxolga, ketayapman sen tomon. Yo'lga chiqdim hoziroq. Ko'taramiz g'alayon. Dedi bunga ruslar chiqib, biz qarshimiz va tamom. Kelolmaysan Xaxolga. O'tadi 10 yil zamon. Urush bo'ldi, daf bo'ldi. Qancha muslim ruslar o'ldi. Dedi ruslar oilaga, men himoyaga ketdim. Yig'lab qolgan qizchalar bo'ldi, tirikkina yetim. Urushdan qutuldik. Endi tinchib o'tirdik. Deb turganda G'azodan Falastinga quturdik. Nima yetmas sizlarga, ey davlatlar hokimi? Qancha ota o'lib ketdi? Qanday ular turkumi? Katta davlatlar urush bo'lgan zamonda ikki o'zbek bir-birin go'shin yer biz tomonda. Bir o'qituvchi chiqibdi. Nomusini bulg'ashdi. Aytishicha xodimlar yechintirib tashlashdi. Nomusiga tajovuz qilganlar ham qamaldi. Yana bir opa chiqib, bu issiq sovuq amaldir. Tushunmayman insonga, nima qilib yashaylik? Haqiqatni ko'rmasdan qayyerimiz qashlaylik. Endi tinchir deb tursak, qani dedi adolat. Bu qiz o'zi yolg'onchi, qilganmish ko'p xiyonat. Blogerlar chiqyapti. Aytolmas hech yomon so'zlar, ahli ilm chiqyapti. Qonga to'ldirib ko'zlar. Domla deydi, ey fohisha, sening yoning olyapman. Seni g'iybat qilmasam, erkak bo'lib qolyapman. Mayli endi, qo'y dedik. Haqiqatlar chiqsa, erta-indin to'y dedik. Tinchib ketsa yaxshida. Nafas olib o'tirdik. Koreyadan bir qizni osib yurib o'ldirdik. Bu o'lgan qiz ortidan ko'p videolar qo'yishdi. Bir mushtipar onani pichoqsiz so'yishdi. Deb turgandik, hoji ona shart maskasini yechdi. Qizimni o'ldirding deb oxiratdan kechdi. Tuhmat qilgan ona, qizimni sen o'ldirding. O'lgan qizni rasmini qo'yib, internetni to'ldirding. Hal qilamiz dedi. Yordam bergan birodar ortidan paydo bo'ldi. Qandaydir bir isquvar. Namaz dedi savolda. Kimsan o'zi? Detektiv? Menman dedi, Poirotman. O'tirib olib negativ. Tushunmadim sizlarga. Amerikada o'tirib olib nimalarni ko'zlaysiz? Koreyaga kelmasdan qanday haqni bilgaysiz? Ularni janjalidan paymonamiz to'lib ketdi. O'zbeklarning tergovi kimlarga qolib ketdi? Hidoyat ber Allohim hamma o'g'il qizlarga, kunimiz qolib ketmasin. Amerikalik tuzsizlarga